Egri chiziqli trapetsiya yuzi nomli ma'ruza darsimizni boshlaymiz. Demak, dastlab rasmga e'tibor berasiz. Ikkinchi rasmda tasvirlangan shakl egri chiziqli trapetsiya deyiladi. Bu shakl yuqoridan fx funksiya bilan, quyidan ab kesma va yon tomonlaridan x barobar a va x barobar b chiziqlari bilan chegaralangan. Shu uchun ham demak egri chiziqli trapetsiya deymiz. Ya'ni trapetsiyaning asoslari bu x barobar a chizig'i, a nuqtani funksiyaga qo'yadigan bo'lsak fa qiymat, fa b nuqtani ham funksiyaga yetib qo'yadigan bo'lsak fb funksiyaning b nuqtada qiymati, yon tomonlaridan biri demak bu to'rt burchakli trapetsiya ko'rinishida, demak b dan a ni ayiramiz asosini topish uchun b ayirgan a. Yon tomonlardan biri egri chiziq. Asoslari FA, FB, balandligi demak B minus A. Yon tomonlardan biri egri chiziq bo'lgani uchun, funksiya bo'lgani uchun egri chiziqli trapetsiya deyiladi. Keling shu egri chiziqli trapetsiya yuzini hisoblash qoidasini keltirib chiqaraylik. Bu uchun demak AB kesmadan X nuqta olamiz. Y barobar FX funksiya AB kesmadan X nuqta olaylik. Demak A dan x gacha bo'lgan kesmani asosli bu yerda AB kesma egri chiziq egri chiziqli trapetsiyaning asosi deyiladi. Mana shu A dan x gacha x AX kesma demak trapetsiyaning yuzini SX deb belgilaymiz. 3-rasmga qaraysizlar, SX bu AX asosli trapetsiyaning yuzi. Bunda demak x shu AB kesmaga tegishli istalgan nuqta. Agar x sonimiz a ga teng bo'lsa, ya'ni a ga teng bo'ladigan bo'lsa, u holda sx yuzi 0 ga teng bo'ladi. X son a ga teng bo'lganda sx yuzi 0 ga teng bo'ladi, chunki oddiy chiziq bo'ladi nuqtaga aylanganligi uchun. Demak sa bu 0 ga teng. Sx bu funksiya demak yuzani tasvirlasa, agar x a ga teng bo'lganda sa 0 ga teng bo'ladi. X barobar b da esa sb bu butun jami funksiya jami demak shu egri chiziq bilan chegaralangan yuzani ifodalaydi. Sb. Demak 4-rasmga e'tibor beramiz. Funksiyaning x nuqtada qiymati x AB kesmada demak x nuqta va bu yerda h juda ham 0 ga yaqin bo'lgan musbat son ortilma qo'shilganda demak h plus x nuqtadagi qiymatni ham ajratamiz. Bu yerda demak mana shu shtrixlangan sohaning yuzasi A dan x gacha bo'lgan soha bu SX bo'lsa, A dan x gacha bo'lgan sohaning yuzasi SX bo'lsa, A dan h plus x gacha bo'lgan sohaning yuzasi sh plus x bo'lgani uchun bu shtrixlangan sohaning yuzasi demak sh plus x ayrilgan sx ko'rinishida bo'ladi. E'tibor beringlar, demak a nuqtadan x gacha bo'lgan sohaning yuzasi sx, a dan h plus x nuqtagacha bo'lgan sohaning yuzasi sh plus x, orada bu shtrixlangan soha yuzasini topganda demak ayirishimiz kerak. SH plus X ayrilgan SX ayirma. Demak shu shtrixlangan sohaning yuzasi. Bu ayirmaning asosi demak X va X plus H kesma. X dan X plus H gacha bo'lgan kesma. Egri chiziqli trapetsiyaning asosi hisoblanadi. Demak agar H son juda ham kichik bo'lsa, ortilma delta H bu ortilma juda ham kichik bo'lganda u holda bu shtrixlangan sohaning yuzasi taqriban fx ko'paytirilgan h ga teng bo'ladi. Shtrixlangan sohaning yuzasi demak fx ko'paytirilgan h ga teng. Bu fx bu yerda nima? Fx bu funksiyaning x nuqtada qiymati, h bu 0 ga yaqin juda ham kichkina son, deylik h juda kichkina bo'lganda bu yuzani biz to'ri to'rt burchakka yaqinlashtirishimiz mumkin. H agar juda ham kichkina bo'lsa to'g'ri to'rt burchak shaklida bo'ladi. Fx funksiyaning x nuqtadagi qiymati to'g'ri to'rt burchakning bo'yi bo'layotgan bo'lsa
Haş bu 0 ga yaqin juda kichkina son, bu demak to'g'ri to'r burchakning eni bo'ladi. Fx ko'paytirilgan haş mana shu to'r to'r burchak yuzasi. Agar demak haş 0 ga intilganda bu ishtiqlangan sohaning yuzasi taxminan demak fx ko'paytirilgan haşga teng bo'lar ekan. Demak bu yerda asosiy xulosa demak s haş plus x ayrilgan sx ishtiqlangan soha yuzasi taxminan teng ekan fx ko'paytirilgan haşga. Haşga bo'lib yuboradigan bo'lsak, fx soha bilan chegaralangan sohaning yuzasi bu demak s h plus x ayrilgan sx bo'lingan h ko'rinishda bo'lyapti. E'tibor beramiz, bu nisbat bu xoslat ta'rifidagi nisbatga teng bo'lyapti. Nisbatimiz demak xoslat ta'rifidagi nisbatga teng bo'lyapti. Ya'ni suratida sx funksiya bo'lsa, suratidagi funksiya ortirmasi mahrajdagi haş bu 0 ga intiladigan argument ortirmasi. Demak bu nisbat argument ortirmasi haş 0 ga intilganda xoslat ta'rifiga ko'ra sx dan xoslatga teng bo'lar ekan. Shuning uchun demak sx funksiyadan xoslat fx ga teng bo'lyapti. Sx dan xoslat bu fx ga teng bo'ldi. Demak sx yuza fx funksiya uchun boshlanish funksiya ekan. Xoslasi fx ga teng bo'lsa, dastlabki holatini topish bu boshlanishini topish bo'ladi. Shuning uchun ham demak sx yuzani topishimiz bu berilgan mana bu y chiziq bilan y chiziq fx funksiyaning boshlanish funksiyasi ekan. Boshlanish funksiya sx dan ixtiyoriy, demak boshqa boshlanish katta fx funksiya o'zgarmas son bilan farq qiladi. Ya'ni katta fx ni topganimizda boshlanish funksiyasini fx funksiyaning boshlanishini bu sx qo'shilgan c ga teng ekan. Chunki fx ning boshlanishi sx dedik. Katta fx ko'rinishida belgilasak boshlanishni bu sx qo'shilgan c ko'rinishida bo'ladi. Bu tenglikda agar x barobar a bo'lsa x o'rniga a nuqtani qo'ysak f a barobar s a qo'shilgan c ga teng. Demak SA biz aytdik, agar X A nuqtaga intilsa yuza 0 ga teng bo'ladi dedik. SA bu 0 ga teng. Shu uchun ham C o'zgarmas kattalik topa olamiz. C o'zgarmas kattalik bu yerda FA ga, ya'ni funksiyaning boshlanishining A nuqtadagi qiymatiga teng bo'ladi. Topilgan o'zgarmas C ni demak funksiya boshlanishiga keltirib qo'yadigan bo'lsak, FX barobar sx qo'shilgan fa. Bu yerdan sx yuzani topamiz. Yuza bu fx ayrilgan fa ga teng bo'ladi. X barobar b da esa bu jami yuza hosil bo'ladi. Sx funksiyaga demak b nuqtani qo'yadigan bo'lsak, yuzamiz sb bu fb dan fa ning ayirmasi ekani kelib chiqadi. Ya'ni boshlanishining b nuqtadagi qiymatidan a nuqtadagi qiymatini ayirmasi shu ABda chegaralangan yuzani ifodalaydi. Demak, y chiziqli trapetsiyaning yuzini hisoblashda y chizig'imiz fx funksiyaning boshlanishi katta fx ni topishga to'g'ri kelar ekan. Ikkinchi chizmaga ko'ra, demak, yuza s yuza bu ayirmaga teng bo'lyapti. Boshlanishning b nuqtadagi qiymatidan boshlanishning a nuqtadagi qiymatining ayirmasi. Shu uchun ham demak integral a dan b gacha fx dx, integral a dan b gacha fx dx bu yuzani ifodalaydi. Ya'ni x bo'yicha a dan b gacha asosi demak yuqoridan y chizig'imiz fx shu integralning qiymati boshlanishning qiymati demak s y chiziqli trapetsiyaning yuzini ifodalaydi. Ya'ni bu yerda biz fx funksiyaning boshlanishini olamiz va b nuqtadagi qiymatidan a nuqtadagi qiymatini ayiramiz. Keling yana ikkinchi chizmaga qaytaylik. Y chiziqli trapetsiya, ikkinchi rasm. Bu yerda demak s yuzaning hisoblash qoidasi, yuza hisoblash qoidasi s barobar bo'lyapti. Chegaralar bu yerda x barobar a dan b gacha. X dan a dan b gacha kesma.
fx funksiyonun başlangıcını olamız kim bir yerden? O da fx dx hazırça. Demek yüzeyi y çizgi trapetsiyasining yuzasi bu integral a'dan b'gacha fx dx ga teng. Bizda funksiya beriladi fx chegaralar demak x bo'yicha a b to'rt chiziqlar aytiladi. Demak bu yerda ox o'qi, absissa o'qi, asosi a b kesma, x barobar a va x barobar b chiziqlari va demak y chizig'imiz fx bilan chegaralangan soha yuzasi. Dastlab boshlang'ichni olamiz katta fx va buning demak b nuqtadagi qiymatidan a nuqtadagi qiymatining farqini topishimiz kerak. fb ayrilgan fa. Demak bu yuzani hisoblash qoidasi integralning boshlang'ich funksiya topishning geometrik ma'nosi deyiladi. Ya'ni boshlang'ich funksiya bu yuzani ifodalayapti. Funksiya bilan chegaralangan sohaning yuzasi, shuning uchun geometrik ma'nosi deyiladi. Misol ko'ramiz. Demak, birinchi misol 6-rasmda tasvirlangan y chiziqli trapetsiyaning yuzini toping. Demak, bu yerda funksiyamiz fx funksiyamiz y barobar x kvadrat kvadrat funksiya ekan. Shu soha, demak, x bo'yicha 1 dan 4 e'tibor beramiz. Ox o'qi bu x bo'yicha degani dx ifodalaydi. Yuqoridan y chizig'imiz y barobar x kvadrat. Demak bu sohaning yuzasi s barobar integral 1 dan 4 x kvadrat dx ga teng. Integral 1 dan 4 x kvadrat dx. Demak 1 bu x barobar 1 chizig'i, 4 bu x barobar 4 chizig'i, x kvadrat demak yuqoridan y chizig'imiz va dx bu x o'qi bo'yicha deyilganda, shuning uchun ox o'qini ifodalaydi. Demak 4 ta chiziq bilan chegaralangan soha y chizig'i trapetsiya yuzasi demak mana shu integralning qiymatiga teng. Newton-Leibniz formulasiga ko'ra demak dastlab boshlang'ichni olamiz. X kvadratning boshlang'ichi bu x kub bo'lingan 3. Demak 4 nuqtani qo'yishimiz kerak. 1 tasim 3 chiqarib qo'ysak 4 ni qo'yamiz va 1 ni qo'yib ayiramiz. 64 dan 1 ni ayirdik 63. 63 bo'lingan 3 bu 21. 21 demak kvadrat birlik deymiz chunki yuzak kvadratda kvadratni ifodalaydi. Bu yerda demak birlikda olingan kvadrat birlikka teng. Keyingi misol 7-rasmda tasvirlangan soha yuzini topishimiz kerak. Shtrixlangan soha yuzini topishimiz kerak. Bu yerda demak y barobar cosinus x funksiyasining grafigi berilyapti. Cosinus soyda minus pi taqsim 2 dan plus pi taqsim 2 gacha bo'lgan qismi yuzasi kerak. Demak bu yerda qulayroq hisoblashimiz mumkin. Bu juft funksiya bo'lgani uchun biz 0 dan pi taqsim 2 gacha bo'lgan soha yuzasini topamiz va uni 2 ga ko'paytirsak bo'ldi. Demak juft funksiya bo'lgani uchun y o'qi 2 ta teng yuzalarga ajratyapti. Shuning uchun biz bu yerda 0 dan pi taqsim 2 gacha musbat bo'lgan sohasini x bo'yicha musbat bo'lgan sohasining yuzasini topib, keyin 2 ga ko'paytirsak bo'ladi. Yoki demak 4 dan 4 minus 90 dan plus 90 gacha bo'lgan umumiy barcha sohaning yuzasini olishimiz mumkin. Demak bu s yuza jami hammasi integral minus pi taqsim 2 dan plus pi taqsim 2 gacha cosinus x dx ni ifodalaydi. Demak x dan chegara minus 90 plus 90 yuqoridan y chizig'imiz cosinus x demak dx x bo'yicha x o'qi bilan chegaralangan yuza. Cosinusni boshlang'ichi demak sinus x 90 va minus 90 nuqtalaridagi farqini hisoblaymiz. 1 ayrilgan qoida bo'yicha yana minus 1. Demak javob 2 ga teng bo'lyapti. Javob 2 kvadrat birlikka teng. Demak tushunarli bo'lsa, y chiziqli trapetsiyalar har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Jami shu mavjud bo'lgan ba'zi holatlarni ko'radigan bo'lsak. Demak birinchi xulosa, birinchi qoida bu yerda x dan ab kesma chizmaga e'tibor beramiz. X bo'yicha ab kesma, ya'ni x barobar a chizig'i, x barobar b chizig'i va y barobar fx funksiya bilan funksiya grafigi
OX o'qi bilan chegaralangan yuza, demak bu birinchi qoida, asosiy qoida S bor yuza S barobar integral A'dan B'gacha fx dx. Demak x barobar A, x barobar B, OX o'qi va demak y chiziq fx bilan chegaralangan sohaning yuzasi, e'tibor beringlar, bu x o'qining yuqori qismi, ya'ni hozir y qiymatlari hammasi musbat chiqadi. Mana bu yerda qiymatlar hammasi y bo'yicha musbat. Shu sohaning yuzasi s barobar integral a'dan b'gacha fx dx. Keyingi xulosa, demak, ikkinchi qoida. Agar xuddi shu holat faqat grafigimiz ox o'qidan pastda bo'lsa, y barobar fx funksiyasining grafigi aytilgan mana bu x tegishli a b kesmada ox o'qidan pastda joylashgan bo'lsa, bu holda fx funksiyasining qiymatlari manfiy bo'ladi. Lekin yuza manfiy bo'lmaydi, musbat qilishimiz kerak. Musbat qilish uchun shu integral qiymatini minusga ko'paytiramiz. Bu odatiy, qachonki integral qiymati manfiy chiqsa, bu y dan qiymati manfiy degani, lekin biz yuza topayotganligimiz uchun uni minusga ko'paytirib musbat qilishimiz kerak. Demak, grafik OX o'qidan pastda bo'lsa, yuza topish qoidasi integral a dan b'gacha fx dx va oldida integral oldida minus chorani ko'paytiramiz. Musbat qilish uchun. Uchinchi xulosa. X tegishli a b kesmada ikkita funksiya berilgan bo'lsa, yuqoridan fx funksiya va pastdan ox o'qidan ham pastda gx funksiya. Shular bilan chegaralangan soha yuzasini topishimiz kerak. Demak, fx funksiya bu x o'qidan yuqoridagi gx funksiya x barobar a va x barobar b chiziqlari bilan chegaralangan soha yuzasi s ni hisoblashimiz kerak. Demak, integral a dan b gacha fx dx bu bizda yuqorisini ifodalaydi. Integral a dan b gacha fx dx yuqorisini hisoblaydi. Integral a dan b gacha gx dx desak, bu pastki sohaning yuzasi bo'ladi, faqat u manfiy chiqadi. Uni minusga ko'paytirishimiz kerak. Demak, integral Adam b'gacha gx dx oldida minus chorasi bilan bu pastki soha yuzasi. Demak, ikkalasini qo'shganimizda integrallash qoidasiga ko'ra chegaralar bir xil bo'lgani uchun, demak, bitta integralga olishimiz mumkin. Bu integral Adam b'gacha fx minus gx dx bo'ldi. Bu minus ishora asli, demak, gx ni hisoblangan integral qiymati manfiy bo'lgani uchun o'sha minus ishorasi bu. Aslida bu yerda ikkita soha yuzasi qo'shilyapti. Yuqorisi va pastkisini qo'shyapmiz, faqat pastkisi manfiy bo'lgani uchun unga minus ishorasi bor. Demak, tushunarlimi? Demak, yuqori qismi fx dx, pastki qismi minus gx dx bo'ldi. Ikkalasini qo'shdik, orada shu uchun minus ishorasi qolsa bo'lyapti. Keyingi holat 4-chi holat. Xuddi shuna ikkita funksiya bilan chegaralangan soha yuzasini topishimiz kerak. Y barobar x barobar a b kesma, y barobar fx va gx funksiyalari bilan chegaralangan soha yuzini toping. Bu yerda fx ham, gx ham ox ning yuqori qismida joylashgan. Demak, y barobar fx dx agar yuqorida to'xtagan fx bo'yicha boshlang'ich topadigan bo'lsak, biz demak jami yuzani topgan bo'lamiz. fx dan y chizig'idan ox o'qigacha bo'lgan yuzani topgan bo'lamiz. Agar integral gx dx ni hisoblasak, gx dan pastki qismi ox o'qigacha bo'lgan soha yuzasini topgan bo'lamiz. Orasidagi yuza esa hozir orasidagi belgilangan soha yuzasi, bu demak ayirmasi bo'ladi. Katta yuzadan kichik yuzani ayiramiz. Bu degani, demak, integral a'dan b'gacha fx minus gx dx. Keyingi xulosa qoida, 5-chi qoida. E'tibor beringlar, funksiyalar kesishyapti bu yerda. Kesishgan nuqtasi x0 nuqtada belgilangan. Fx funksiya, gx funksiya, ikkita funksiya x0 nuqtada kesishgan. Demak, fx, gx x barobar a va x barobar b va ox o'qi bilan chegaralangan soha yuzini topishimiz kerak. Demak, bu kesishish, kesishmaslik holatlari odatda grafik chizgandan so'ng aniq bo'ladi.
analitik ko'rinishda, formula ko'rinishda berilganda biz funksiyalarni to'g'ridan to'g'ri boshlamasini olmasligimiz kerak. Umuman olganda egri chiziqli trapeziya yuzini topganda doim grafik chizish kerak. Grafik chizgandan so'ng biz integralni yozishimiz mumkin. Ya'ni qayerda kesishyapti, qanday holatda, shundan so'ng integral qiymatini yozsak bo'ladi. Hozir birinchi funksiyamiz uchun fx funksiya uchun a dan x 0 gacha bo'lgan qismdagi yuzasini olishimiz kerak. Ya'ni fx funksiya uchun a dan x 0 gacha integral a dan x 0 gacha fx dx bu a dan x 0 gacha bo'lgan soha yuzasini bildiradi. Keyingisi demak x 0 dan b gacha bo'lgan soha bu gx funksiyaga tegishli. Integral x 0 dan b gacha x 0 dan b gacha gx dx keyingi soha. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak jami bizga izlanayotgan soha yuzasi kelib chiqadi. Demak, kesishgan nuqtasini topish uchun biz bilamiz, kesishgan nuqtasi bu umumiy nuqta. X0 bu yerdagi x0, demak, fx dan gx ni tenglashtirishdan topiladi. Ya'ni ikkalasi uchun umumiy bo'lgan nuqta teng bo'lgan nuqtasi ikkita funksiyani tenglashtiramiz, kesishgan nuqtasi x0 kelib chiqadi. Demak, keyingi holati, oxirgi holat, 6-chi holat. Grafikka e'tibor berasizlar, chizmadan. Demak, ikkita funksiya kesishyapti. Orasidagi soha yuzasini topishimiz kerak. Fx va gx funksiyalar bilan chegaralangan yuzani topishimiz kerak. Demak, dastlab bu demak, funksiyalarning kesishgan nuqtalari topiladi. X1, x2 nuqtalar. Bu uchun fx bilan gx tenglashtiriladi. Ikkita funksiyaning teng bo'lgan nuqtasi, ya'ni kesishgan nuqtalari x1, x2 nuqtalari topilgandan so'ng e'tibor beringlar. Fx yuqorida to'xtatdi. Integral x1 dan x2 gacha fx dx bu demak ox sohagacha bo'lgan hammasining yuzasini ifodalaydi. Demak, pastki sohasini topishimiz uchun integral x1 dan x2 gacha gx ni olishimiz kerak va ularning ayirmasi orasidagi soha yuzasini bildiradi. S yuzasini beradi. Demak, ishtirohlangan S yuza bu integral x1 dan x2 gacha fx dan gx ni ayirib, demak, boshlanishni shu nuqtadagi qiymatlar farqini hisoblashimiz kerak. Asosan bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar shular. Yana grafikka chizmaga ko'ra biz integral qiymatni hisoblashimiz mumkin. Bu yerda asosiy qoida, ya'ni egri chiziqli trapeziyaning yuzasi bu integralning qiymatidir. Egri chizig'imiz fx funksiyadan ox o'xigacha bo'lgan soha yuzasi bu integral a'dan b'gacha fx dx. Mana shu qoida orqali barcha bo'lishi mumkin bo'lgan holatlarni keltirib chiqarishimiz mumkin. Demak, hozircha qoida qismimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, misol ishimizni boshlashimiz mumkin.